Moskva shahrida yashovchi hamyurtlarimiz uchun Omad kompaniyasining xizmatlarini taklif etamiz. Ushbu kompaniya xizmatlari orqali siz 100% bazadan chiqadigan registratsiya qilishingiz hamda registratsiyangizni prodlen qilish imkoniyatiga egasiz. Qozog'istonga kirdi-chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz ham ushbu kompaniyaning komfort avtomobillaridan foydalanish imkoniyatiga egasiz. Hoziroq Omad kompaniyasiga qo'ng'iroq qiling. Endi esa sizlarga foydali bo'lgan videoroligimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum barcha-barchangizga. Sizlar bilan Lazbek. Havo sovuq Samarqandda. 20-yanvar sanasi, yakshanba kuni va sizlar bilan har doimgidek Samarqand mashina bozorini aylanamiz. Sizlar so'ragan mashina narxlarini iloji boricha yetkazishga harakat qilaman. Sizlardan faqatgina like hamda kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingizni iltimos qilardim. Albatta mehnatimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Barchangizga rahmat. Sizlar bilan Lazbek, qani ketdik. Nexia 1 so'raganlar uchun mana bu Nexia 1 metallik svet 2007-yil vupskasi. Sons motordan aka bu. Qancha yurgan bu? Lux bez kondisioner pozitsiyasimi buni? Ha. Qancha yurgan o'zi yurgani? 2 kruv yurgan. 2 kruv toza o'ziniki, ha? Kraska joylari bormi detallarda? Kraska joylari. Eshigida detal bitta. Qolgan detallarda yo'q. Bitta eshigida detali bor. Ballonlari o'rtacha sasiyanida. Gazi qanaqa buni? Propan, propan gaz balon qo'yilgan. Metallic svet Nexia so'raganda, Telegramda ham akamiz yozgandi, ichlari mana endi o'rtacha desa ham bo'ladi. Mana pastlari polnik qilingan, linonim qilingan, magnetofon qo'yilgan, mana o'rtacha sasiyandalik. Yaxshi uni qaraganda. Uncha yomon emas mana. Mana bu tomonlari, ruchkalari hammasi lyuks buniki. Orqa qismlari mana. Endi bagajni ochib ko'rsatmasak ham bo'ladi deb. Hozir bagajni ham harakat qilamiz ochishga. Aka bagajni ochsak bo'ladi? Bagajni ochdik mayli qadam. Ko'pchilik yozadi, aka erinmasdan oching deb. Mana bu propanni turibdi ekan mana. Mana bu pastki qismi mana. Ozgina zanglagan joy bor ekan. Keyin yaxshi zapaskalar turibdi pastida. Qor yaxshigina yog'yapti. Aka, narxini eshitib so'rasiz uni? 5.5. Kelishlardim 5.5dan. Telefon qilishsin, telefon raqamingizni aytasizmi? 93lik 346 58 72. Bo'ldi, rahmat. Nexia 1 ni oppoq rangidan so'raganlar uchun, olish niyat qilib yurganlar uchun mana bu maxsus yili necha ekan aka? 2007-yil. Sons motorda, lyuks kondisioner pozitsiyada, propan gazlarda, yangi akkumulyatorlarda 40 ming yurganmi? O'zi o'zini yurgani qancha? 40 mingmi? Radnoy mashina ekanda. Mana pitno chop. Mana bu yerda pitno mi aka? Qolgan joyda yo'q. Oppoq rangda ekan, sveji, balonlari o'rtacha sasiyanida. İçki kısmından karaydıken bulsak knopkaları hamasi işlerdi ha? Polnikle kılıngan bana çikolla oldu bulsayım kizgizilgen özünü yürgeni bana mamudigyan bana magnetofon koyulgen orka kısmını bir açıp kalırsa eğer aka orkası açılmadı o bitti böyle açılgen iken olmuş bir işlerik propan balon turuptu paski kısımları bana. Opa, shumka qilingan ekan. Shu mazada saqlangan mana bu tomonlargacha. Aka, narxi nech bu buni? 6-5-8 oxiri. 5800 oxiri. 5.5 ming ham bo'lmaydimi? Yo'q, 5800. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. 90lik. 90lik? 198. 198? 0920. 09? 20. 20, telefon qilishadi. Rahmat. Nexia 1 metallik svet so'raganlar uchun Dons motorda 2000 nechinchi yil aka bu? 2004. Dons motorda, lyuks kondisioner pozitsiyada, propan gazlarda, akkumulyator sasiyasi qanday o'z sasiyasi mashinada? Yaxshi. Xarajatlari bormi motordami, qayerdadir? Endi sal pal yoyish boshlagan, o'zi mashinadan doktorda mashina. Ha, tushunarli. Qancha yurgan endi o'zi bu? 300 ming yurgan. 300 ming yurgan. O'zini yurgan, ha? O'zini yurgan. Kraskalari bormi? Pitno qilingan joylarimi, qilingan joylari bormi? Shop orqa krilosi, orqa krilosi, pitnosi bor, kraskasi bor. Bu tomonlari radnoy hammasi. Xo'p, tushunarli. Balonlari o'rtacha, yaxshi sasiyanda, yangi desa ham bo'ladi, yaxshi sasiyanda.
Knopkalik, ma hamas knopkalar ishlaydi, ha bular. Kondisionerlari ham ishlaydi. Center damoqlari ishlaydi. Yurgani mana 318 000 yurgan mana. Ichlari, magnetofonlari hammasi mana polni qilingan, pastlini ham qilingan. Orqa bagaj qismlari ochiq ekan. Yaxshi ko'rsata oldim deb o'ylayman ichki qismini. Endi orqasiga o'tsak. Orqasiga o'tsak agar mana bu 65 talik propan balon turibdi. Xo'p, pastki qismlari mana ozgina ana qilgan joy bor, lekin chirimagan ekan hali. Orqasida mana ko'rinishi. To'g'ri narxi necha pul buni? Endi 45 million. Aytavering, narx pulga ayting, narxiga. 45 million. 45 million kelishiladi narxi. Kelishiladi. Telefon raqamingiz? 93lik. 994. 994. 89. 89. 05. 05 telefon qilishadi mana, bemalol. Aytsin. Xo'p, oppoq rangda Nexia so'raganlar uchun Nexia 1 oppoq rangda. Yili necha ekan aka buni? O, 2007-yil, yili ham. Lyuks kondisioner pozitsiyada. Qancha yurgan bu hozirgi vaqtgacha? 120 ming. 120 ming? Ha. Toza sons, ha? Toza, kreativ. Toza sons motor, metan gazlarda. Kreativ. Motor sostenlari qanaqa aka? Chotkimi? Ha, yo'q. Xarajatlari bormi aka? Balonlarda o'rtacha sostenda, yaxshi sostenda. Kraskalari yo'qmi? Pitnolari ham yo'qmi? Toza mashina ekanda, ha? Ha, bu toza mashincha necha pul so'rayapsiz endi? Buni 6800 so'rayapsiz, kami bor. 6800 dan kelishib berasiz. Necha pullar? 6000 atrofida kelishasizmi? Yo'q, yo'q, undan ziyod. Metan nechtalik aka buni? Metani 90 talik. 90 talik metan turibdi. Bo'lmasa, telefon raqamingizni aytasiz, o'zlari telefon qilib kelishaverasiz. Ayting nomingizni. 91. 91lik 555 555 0100. 0100 telefon qilishadi. Rahmat, ishlarni ko'ramiz. Xo'p, ichlarga keladigan bo'lsak, mana chiqov kiygizilgan. Pastda mana zavodskoy turibdi, polnik to'shalgan sostenida. Lyuks knopkalari. Kondisionerlar ishlaydi, ha, hammasi. Opa, yaxshi sostenida ekan. Ichlari mana yaxshi Nexia'lardan bo'lsin deb so'raydi ko'pchilik mana. Sizlarga yaxshi Nexia. Tagini qanday? Zavodskoy turibdi ekan. Telefon qilaverasizlar bemalol. Yoqqan bo'lsa. Aka Nexia 1 ni metallik svetidan bo'lsin deb iltimos qilishgandi. Bu yerga aytib o'tganimdek, kommentariyada ham yozishgandi. Aka yili necha ekan bu? 2003-yil. Sons motorda, ha? Lyuks kondisioner. Akkumulyatorlari. Qancha yurgan aka bu endi? Yurgani hozir aytaman, yurgan. Metallik 150 ming yurgan. Kraskasi qayerda aka? Bitta ikkita joylarda bor. Pitnolari bor, ha? Pitnolari bor. Urilgan, almashgan joylar bor, aka? Urilmagan, lekin kraskasi bor. Kraskasi bor, ha? Xo'p, tushunarli. Ichlarini ko'ramiz, ichlari 5,5 ming so'rayapti ekan. Ichlari yaxshi sostenda, mana chiqolchalar kiygizilgan. Orqasini ochsak bo'ladi, ha? Bo'ladi. Mana magnetofonchalar qo'yilgan ekan. Xo'p. 65 talik propan turibdi ekan. Pastki qismlari mana. Opa. Yaxshi sostenda ekan mashin. Aka necha pul 5,5 so'rayapsizmi? Kelishiladimi aka bu? Bo'l, kami bor. Naqd pulga, ha? Naqd. Variant ham berasizmi? Qay ko'rabsiz-da? Telefon qilishsin. Pulga qarab. Telefon raqamingizni ayting qani. 91lik. 91lik. 557 657 63 63 ga telefon qilasizlar, bemalol. Rahmat akam. Mana Nexia 1 metallik svet. Boya aytganimdek, Telegramda yozishdi ko'pchilik. 2008-yil oxirgi vipuskalardan. Don sumatorda. Propan 4 mana bu 4-chi pokoleniya reduktorlari turibdi. Lyuks kondisioner pozitsiyada ekan. Mosha qancha yurgan endi bu? Qancha yurgan? 2 kruk bo'lgan. 2 kruk? Toza 2 kruk yurgan. Kraskasi qayerda? Betla bor. Bormi pitnolari? Pitnolari bormi o'shunda? Mana bu ichki qismidan qaraydigan bo'lsak, mana bu tomonlari, mana knopkalari ishlaydimi hammasi? Hammasi. Ma, chiqollari, sidenkalari radnoy turibdi. Mana bu yurgani 217 ming. Magnetofon qismlari mana pastda radnoy turibdi mana o'ziniki. Xo'p, pechkalari ishlayapti issiqqina. Orqa qismidan qaraydigan bo'lsak, tabletka. Propan dedingizmi?
Krapan tabletka mana. Zapaskalar yangi turdi. Zapaskalar hali yangi turdi. Yangi qo'yilmagan. Xo'p, narxi. Narxi 7 million. 7 ana. Arzonroq aytavering. Olib ketishingiz mashinani aka. Kelishasizmi telefon qilib? Kelishamiz aka. Telefoningizni ayting nomeringizni bo'lsa. Bering. Ayting. 91lik 297 87 telefon qilasizlar bemalol. Nexia 2 dan davom ettirsak agar metallic svet Nexia 2 1.6 motorda. Bu standart pozitsiyada aka. Yo lux base konditsionermi? Propan gazlari bor. Qancha yurgan endi bu? 2009 yili. 150 ming. Kraska joylari? Kraskasi yo'q. Umuman tip pitnosi ham yo'qmi aka? Rodnoymi hamma detal? Buferda bor, detallarda yo'q, ha? Xo'p. To'rtta balon. Amortizator yangi qo'yilgan. Sasen motor qanday ekan? Motor sasensi. Yaxshimi? Xarajatlari yo'qmi? Xarajati yo'q. Xarajati yo'q, ha? Bagaj qismini ko'ramiz. Endi ichiga hozir odam ichiga chuqurloq kiyganmi aka? Chuqurcha kiygizilganmi ichiga? Ha, chuqurpolik bor. Chuqurpolik kiygizilganda. Xo'p, mana bu propankasi. 65 talik balon. Endi bu narxidan gapirsangiz aka 2900. 6000 deyapsiz. A? 6000. 6000 kelishilgan narxda. Kelishamiz. 5.5 narx bo'lsa berib yuborasizmi aka? Shuning sal sal qo'yishsin. Bo'ldi, telefon qilishadi aka. Raqamingizni ayting. 94lik. 280. 55. 97. 97, ha? Rahmat aka. Nexia 2 so'raganlar uchun Bardovi Svet Nexia 2 oz oldimizdagi. Ya 2000 necha aka bu? 2009 mi? 2009 1.6 standart pozitsiyada mi aka? Yo lux bis konditsioner mi bu? Lux bis konditsioner. Metan gazlarda. Qancha yurgan endi bu? Solitek koreyski akkumulyator turibdi. Nechta? 1900. 190 ming mi? Kraska joylari bormi? Yo'q. Rodnoymi hammasi? Pitnosi ham yo'qmi? Pitno bor, kapotda saltal, lekin kraska bo'lmagan, chaqa tuqa bu. Shu mana bu. Yopishda pachaqda bo'lgan. Ha. Old qismida ozgina pitnosi bor ekan, lekin kraskasi unaqa udar-udar yegan emas mana ichi. O'rtacha sasangda, o'rtacha desam bular mana pastda polling qilingan, linoleum qilingan. Magnetofon radnoy. Mana bu 190 ming yurgani. I orqa qismlari, chuqurlari mana bunaqa sasangda. O'zi bagaj qismini ham bir ochib ko'ramiz. Lyuks knopkalik, bez konditsioner pozitsiyada. Pechkalari yoniq turibdi, issiqqina ichi. Xo'p, metan gaz 90 talik, 100 talik bo'lsa kerak. Pastki qismi mana metanlari turibdi. Aka, narxi necha pul endi buni? 6300 bo'ldi aka. Bozor necha qilyapti aka? Bu 5600 ni beradi. 5600 dan qo'shishda berasiz-da? Yo narx sanasa berasizmi? Yo'q. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytasizmi? 93lik 996 66 39 39 ha. 2 so'raganlar uchun oppoq rangda Nexia 2 avtomobili. Necha ekan bu? 16 yil. Oxirgi vipskalardan. Lyuks konditsioner 1.6 propan gazlarda. Atlanta akkumulyatorlarda. Qancha yurgan aka bu? 10.5 ming yurgan. Turgan ekanda. Pitnolar bormi biron joyga? Yo'q, hech narsa. Radnoy mamasi. 10.5 ming yurgan. Yopuraym. Dons 1.6. Ichlari radnoy turibdi hammasi. Faqat polnik to'shalgan. Shunday, shunday. Lyuks konditsioner. Ha, rabochi balon qo'ygansizda. O'zini haligi kontinentalga almashtirdingizda? Ha, kontinentalni endi zumyaxki rabochi balonga almashgansizda, to'g'rimi? Tushunarli. Qolgan mana bu joylari yaxshi sasanda. Opa, knopkalari svejiy hali shuncha. Opa, propan mana 65 talik baloncha turibdi. Yangi ekanda bu ham, ha? Ha, zavod savatsku hali turibdi mana. Yangi mashina sasdansi mana shunaqa bo'ladi-da. Aka, necha pul narxi? 8.5 so'rayapsiz-da. 8.5 so'rayapsiz. Narx pul bo'lsa, kelishib berasiz. Necha pul atrofda? 8000 mi aka? Endi uni og'iz bir narsa deyman. Telefon qilishsin, kelishsin. Telefon raqamingizni ayting bo'lmasa. 93lik 991 1985. 1985 telefon qilasizlar, mana Nexia yoqqan bo'lsa bemalol 2016 yil bu. Nexia
Nexia 2 so'raganlar uchun oppoq rangda Nexia 2 avtomobili. Yili necha ekan aka buni? 2010-yil. Xo'p. 1.6 standart pozitsiyada ekan-da bu. Lux base konditsioner. Lux metan gazlari bor, akkumulyatorlari. Qancha yurgan endi bu? 250 ming hozirgi vaqtgacha yurgan. Kraska joylari bormi? Sepilgan aka. Usti polni asish bo'lgan-a? Usti polni sepilgan mashina. Xo'p, oldi qismlaridan balonlari mana, sasensi. Ichki qismlaridan qaraydigan bo'lsak, knopkalik mana, ikkita hanusi bor ekan. Ichki mana, o'zgacha sasenda desa ham bo'ladi mana, magnitofonlari radnoy. Orqa qismi ochiqgan ekan. Xo'p, ichiga ozgina xarajatlari bor ekan-da ichiga, ha? Chuqulchalar kiyib chiroyli qilsa-ga. Mana bu 75 talik ha bu metan. 90 talik. 90 talikmi bu? Ha, orqasida ekan 90 talik metani. İşlər yaxşı ha sasensə. Almashgan joyları varmı? Radnoy da ha? Bitta usulitli, oldu usulitli almashgan. Oldu usulitli ha? Bu usti polni asish bo'lib chiroyli qilingan ha aka. Aka narxini nech bo'lyapsiz endi buni aka? Naqd pulga. Naqd pulga 5000 uchun so'rayapmiz, kelishamiz aka tamom. Naqd pulga arzon berasizsan, shuni kelsa olib ketsa, telefon raqamingizni ayting bo'lmasa. 270 77 52. Telefon qilasizlar, mana Nexia yoqqan bo'lsa agar bemalol. Nexia 2 dan davom ettirsak. Metallic svet Nexia 2. 2009-yil. 1.6 motorda, lux konditsioner pozitsiyada, metan gazlarda, akkumulyatorlari mana bu. Oldi. Qancha yurgan aka bu? Hozirgi vaqtgacha. 1.5 klub hozirgi vaqtgacha. Toza o'ziniki, ha aka? Qaysi joylarda kraskasi bor endi buni? Kaput usti bo'lganmi? Mana bu joy bo'lganmi? Ha, tushunarli. Bu krilo tomonlari yo'q, ha? Boshqa joyda yo'q. Bitta detallar bor, ha? Ichki qismidan ko'radigan bo'lsak, ichki qismi knopkalari hammasi ishlaydi, ha bu? Bu lux konditsioner pozitsiyasi o'zi. Xo'p, mana bu polni qilingan mana pastki qismlarigacha, mana bu mashinaning magnitofon qismlari, mana yangi magnitofon qo'yilgan ekan. Ochildimi, yo'qmi? Endi ochildi, ha? Orqa qismlarini endi qaraymiz. Orqasi metan, 100 talikmi bu, 90 talikmi aka? 75 talik balonda, ha? 75 talik metan turibdi. Pastki qismlari mana toza. Xo'p. Narxiga kelsa 6200 dan kelishib beradi narxini. Telefon raqamingizni aytsangiz aka? 90lik kod 283 72 52. Telefon qilasizlar bemalol. Yoqqan bo'lsa agar mashin. Hop, mana Nexia 2 so'raganlar uchun qora rang Nexia 2 avtomobili. Qop qora. 1.6 motorda, bu standart pozitsiyadami? Pozitsiyasi, ruchkalari, gidravlikasi bez gidravlika. Bez gidravlika standart pozitsiyada, metan gazlarda, Atlanta akkumulyatorlarda. Qancha yurgan endi bu? 130 ming o'zini yurgani. O'zini yurgani. Kraska joylari bormi buni? Kraska joyi oldida sal mana shu yerda bor. Qaysi joyda? Ana shu joyda pitnosi bor, ha? Pitnosi bor. Mana bu detallarda yo'qmi? Yo'q, u yerda. Bo'ldi, tushunarli. Ichki qismidan qarasak bo'ladimi? Ichlarini ko'rsatsam bo'ladimi? Standart pozitsiyada, ruchkalari oddiy. Yurgani mana 129 ming. Qolgani mana o'zlar ko'rib turganlardek. Orqasi ochiq, ha? Orqasini ochib yuborasin bitta. Ochiq. Ochiq ekan, aka. Xo'p, metan 90 talik, 100 talik. 100 talik metan turibdi. Pastki qismlari mana. Hamma joyi sog'. Yo, yaxshi sasenda ekan. Mashincha orqasi orqa joylari. Endi buni narxidan gapirsangiz endi. Og'a. Narxi 50 deyapsiz. Shu narxni aytingki, shu odam jazman bo'lib olib ketsin shuni. 50 deyapsiz. 50 million so'm so'rayapsiz. Kelishilgan narxda. Kelishilgan. Telefon qilishsin, kelishsin, ko'rishsin mashinani, ma'qul bo'lsa olishsin, ha? Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. 94lik 476 476 67 67 84 84. Qaysi rayonniki mashina hozir? Bulung'ur. Bulung'urdan, ha? Samarqand Bulung'ur. Bo'ldi. Bo'ldi, rahmat sizga. 2 dan davom ettirsak, oppoq rangdagi Nexia 2
2009 1.6 motor lüks kondisioner pozitsiya metan gazlarda. Xo'p, qancha yurgan endi bu mashin? 143. Atlanta akkumulyator 143,000 yurgan hozirgi vaqtgacha. Kraskasi qayerda? Top-toza. Umuman pitnosi ham yo'qmi? Radnoy pitno qilinmagan, kraska tegmagan mashin. Ballonlari o'rtacha sostyaniyada. Xo'p, ichki qismidan qaraydigan bo'lsak, bular hammasi ishlaydi, ha, knopkalari. Knopkalik lüks kondisioner pozitsiyada oddiy chiqol kiygizilgan, magnitofonlari radnoy. Qolgan joylari radnoy. Orqa qismi ochamiz. Xo'p. Metan 90 talik, 100 talik metan balon, ha? 80 talikmi? 80 talik metan temir balon turibdi. Pastki qismlari mana. Yaxshi zapaskalari ko'rindi deb o'ylayman. Zapaska qismlari ham turibdi. Mana bu mashina ko'rinishi. Xo'p, narxidan gapirsangiz, narxidan. Narxi 6000. 6000? Kelishiladimi? Endi juda jazmani bo'lsa kelishasiz. Jazmani bo'lsa kelishasiz, ha? Bo'ldi, jazmanga telefon raqamingizni ayting bo'lsa, olib ketadigan. 99lik. 99lik kod bilan. Aha, 594. 594. 86. 86. 37. 37. Telefon qilishsin, kelishsin, ko'rishsin ha mashina. Rahmat sizga. Nexia 2 dan ko'rsatsak, davom ettirsak agar. Nexia 2 yili necha ekan aka buni? 2016. 2016 yil oxirgi vipskalardan. Lux kondisioner. Lux kondisioner buni 6 motorda. Yo'q, gibrid motor. Gibrid motormi? Gibrid motor lux kondisioner pozitsiyada. Qancha yurgan bu? 16000 yurgan ekan mashin. Balonlari ichlari radnoy turibdi mana, salafanchalar kiygizib, chiroylicha qilib qo'yishgan mana mashinni. Benzinda ham mashin aka? Benzinmi? Propan. Propan quyilganmi? Nech pul narxi? 8,5. Kelishladimi 8,5 dan? Ha. Propancha turibdi. Ikkinchi pokoleniyami, nechchi bu? Pokoleniyasi. Uchinchi pokoleniya. Uchinchi pokoleniya propan turibdi, ha? Xo'p, italyanskiy ana balonda, zapaska balonida turibdi. Bo'ldi, tabletka balonda. Nech pul narxi dedingiz? 8,5 ming. Kelishladi, ha? Telefon raqamingizni aytib yuborasizmi? 93'lik 703-35-01 Nexia 2 metallic svet, 95 svet bu. Aka yili? 2009. 2009 Sons gibrid motor ha bu? Sons. Tozda Sons. Tozda Sons Rambler. Kraskası Radlo. Lux kondisioner pozitsiyada. Propan gazlarda. Pitno kraska bormi? Hammasi radnoymi? Hammasi radnoy. Umuman pitno tegmagan ham o'shunda. Qancha yurgan endi bu hozir? 84 ming ta yurgan. 84 ming yurgan. Kam yurgan ekanda turgan mashinda bu. Xo'p, tushunarli. Ichki qismidan qaraydigan bo'lsak. Xo'p, ichki qismi linonium qilingan. Ko'rasizmi, pastki qismigacha linonium polnik chilenkalar radnoy. Ichi yaxshi sasanda ekan yurgani mana 84 ming yurgan. Magnitofon qo'yilgan. Assalomu alaykum. Propan 600. Assalomu alaykum. Ha aka. YouTube da aka. Azzakamsiz? Lazbek mana aka. Ha aka. Baxtdan baxt mana aka. Bitta mashina o'rasiz agar iloji bo'lsa. Narxi? Narxi 6,5. 6,5 ming. Kelishladimi yana? Kelishadi. Nech pulga? 5,5 mingga berasizmi narxiga? Yo, 5,5 ming. Oltilarga, atrofiga to'g'ri. Bo'ldi, tushunarli. Telefon raqamingizni aytib yuborasizmi? Ayting nomeringizni. 93lik 346-4947. 346-4947. Nexia yoqqan bo'lsa telefon qilasizlar. Aka Nexia 3 dan ham qo'yasizlarmi deb so'raganlar uchun 2017 yil dekabr yilida ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomobili oldimizda. Xo'p, 1.5 avion dvigatellik. Ikkinchi pozitsiya mashin. ABS hormuzlari, kondisioner qismi, oldi qismi. Aka qancha yurgan ekan bu? 1200 km. 1200 yurgan. Ikkinchi pozitsiya bu? Ha, 2. Ikkinchi pozitsiya mashin. Benzinda 1200 yurgan kilometr. Zavodskoy radnoy turibdi hali mana. Aka narxi nech pul aka buni? 30,5 ming.
Aka narxi necha pul aka? 10 ming so'rayapti. Kelishadimi? Kelishamiz. 10 mingdan kelishib berasiz. Naq pulga ham variantga ham kelishasizmi aka? Yo, naq pulga. Pitnosi yo'qmi hech qayerda? Top toza mashina, benzinda yurgan mashina. 2200. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytib olasizmi? 93-lik. 333-333 55-57. 55-57, rahmat aka. Mana bu 10 ming naq so'radi. 9.5 ming atrofida menimcha kelishib qolsalar kerak. Telefon qilasizlar bemalol. Nexia 3 so'raganlar uchun 2017 yil Nexia 3 avtomobili 2-chi pozitsiya. Qop qora bo'lib qoldi. 2-chi pozitsiya mashin metan gazlarda ekan. Aga qancha yurgan ekan mashina? Assalomu alaykum. 57900. 2-chi pozitsiya? 57000 yurgan. Kraska joylari bormi? Yo'q, qaysi. Metani? Metan bor. Qancha qanaqa metan turibdi? 100 talik. 90 talik. 90 talik, ha? 3-chi pakalini, ha, mana bu. Bo'ldi, tushunarli aka. Kraskasi yo'q, ha, radnoy hamma joyi. Orqasini ochasizmi bitta aka? Narxidan gapirsangiz, necha pul? 9200 deymiz. Naq pulga necha pulga berasiz aka? 8800. 8.5 ming, ha? 8800. 8800. Telefon raqamingiz? 91-lik. 91-lik. 543. 543. 70. 70. 77. 77. Shunarli. Pastda radnoy turibdi hamma joyi. Sizinkilari radnoy turibdi. Rahmat aka. Hop, 8800 narxi. 100 talik metan. Temir balon turibdi. Orqa qismlari mana radnoy turibdi qolgani. Endi o'zingizlar ko'rasizlar bemalol. Ha, birinchi qismni olib bo'ldik. Mana endi ikkinchi qismni olamiz. Xudo xolasa, sizlar so'ragan avtomobillar ikkinchi qismda bo'ladi. Albatta, xudo xolasa, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, haligacha obuna bo'lish pastda qizil podpisatsiya tugmasi. Endi davom ettiramiz videoni.